Madaminbek Ummatov degan birodarimiz ustoz o'zini alaviyman degan bir turk bilan tanishib qoldim. Aytishchi, ularda juma namozi va 5 vaqt namozni ham o'qilmasmish. Bilishimcha, ular Turkiyada ko'pchilikni tashkil qiladi. Ularni hammasi ham shunchalik adashganmi? Yo ular o'zaro guruhlarga bo'linganmi? Alaviylik, ya'ni jamoasi bor, jam evlari deyiladi ularda. Ular camiga bormaydi. Jam evlarga, ya'ni toplanadigan uylar, jamoat uylari degan uylari bor. O'sha joyda yig'ilishadi. Ular ko'proq turki sharqi deydi. Ularda ilohiy turkilar aytishib, ashula aytib, anaqa qilishadi. Ularni ko'p qo'shiqchilari bor. Masalan, Ahmet Aslan degan alaviylardan shular. Keyin Ali Rıza Albayrak degan aka-ukalar bor. Bular Bular hammasi bularni turkilarini, ashulalarini, she'rlarini eshitsangiz, o'sha joyda mantiqiy, falsafiy, botiniy gaplarni ko'p bayt qilishgan shuni bilan. Endi bular ziyolilari, old qatlamlari. Endi bularni ichida juda ko'pchiliklari o'sha namoz, ibodat nimaligini bilmaydi. Ta'limoti shu, lekin ko'pchilik haqiqatda ular bir paytlar ularga zulm qilingan. Jam evlari ham berkitilgan JHP paytida. Hozir ularga imkoniyat bor. Ularning ovozlari ham e'tiborli bo'lib qolgan. O'shaning uchun saylovda partiyalar ya'ni siyosatchilar ularni ovozini olishlik uchun ularga imkoniyat qilishadi. Yaxshi odamlari ko'p. Alaviyimiz deydi, Hazrati Ali radhiyallohu anhuga bog'liqmiz deydi ba'zilari. O'sha jamoatdan, shiyalardanmiz deyishadi. Lekin 3 vaqt namoz o'qiydi ba'zilari, ba'zilari 5 vaqt namoz ham o'qiymiz deydi. Xullas biroz qarmashiq vaziyat. Kichikroq guruh hisoblanadi ya'ni. Ya Rabbi al-'ibadi wa antashat ruhi.